Halloween. Barcha sizlar bilan Rayverchik. Men Vijvaniyamni kechqurun bugun olishga vaqtim borligi uchun bugun olatdim. Xavotir olmanglar. Bugun videolar kuni. Shuning uchun kechgacha ko'proq videolar qo'yishga harakat qilaman. Yotoqni sindiramiz. Suramiz. Birinchi tepadan boshlab ketish kerak. Birinchi tepadan boshla degan hamma. Tepada ishlashda bo'lmaydi-yu. Ko'mir chiqarishganda faqat tepada. Akamni bolalar hali ham challenge qabul qilyaptim. Challenge'lar bo'lsa yozib qolib ulguringlar. Biz 29 ta bo'ldik. Allaqachon bu kon chegarasi nima bo'ldi? Bedrockga tushqanman bu. Valla o'zimga bitta night vision berib olaymikin. Yangi qismida night vision berishimni istasanglar kommentga yozib ketinglar. Xohlasam o'zimga hozir night vision bera olaman. Bu g'irromlik bo'lmaydi, sizlar uchun bo'ladi. Rasvo kontent ko'targanimcha. Bola bu videomiz ham 6 daqiqa bo'ladi. Kim ko'rgan bo'lsa 4 minut, 3 minutli videolar qo'yadim, lekin bitta do'stim aytdi. Ko'proq minutli video ol dedi. Men o'sha shuni aytgan uchun shunaqa qilib ko'rmoqchiman. Bola tezroq 30 ta bo'lishimiz kerak. Bitta qoldi 30 ta bo'lishimizga. Bittagina sizlar yoki sizning obunangiz bilan bizlarni orzuyimiz amalga oshishi mumkin. Qiziqaman-da. Sizlar uchun video tayyorlayman-da, lekin sizlar videolarimni ko'rib kanalcharimga obuna bo'lib qo'ymaysizlar. Sara qorami, oqmi, menda o'zim uchun qo'ygan rangim bor. O'sha tugmani bosib qo'yinglar. Kanalda obunachi ko'pligi kuniga video chiqishiga sababchi bo'lishi mumkin. Ko'proq video chiqarishimni istasanglar, kanalga obuna bo'linglar. Ko'p vaqtim mana shu g'orlarda o'tib ketadi-yu. Tugadi. Va nihoyat bittasi tugadi. Bittasi qoldi yana. Bolalar qaysi Minecraft'lar yoqadi? Mana Minecraft'da kommentga yozib ketinglar. Bu men uchun muhim.
Hop bo'ldi. Men 28 dekabrgacha 20 ta bo'lmoqchi edim. Ну, 30 ta bo'lishimiz ham mumkin ekan. Shuning uchun 30 ta bo'lishimiz shart endi. Bitta qoldi-da. Shunam bittagina qoldi. O'sha yerda o'zdan chiqib keldim. Prямо chiqib keldim bo'ldi. Xo'p. Bu kon menga kerakmi? Menga kerak emas masalan. Biz yo'lda dalsha davom etamiz. Bo'ldi, menimcha men uyimni mashaqa quraman. Bu yer tekis ekan, men bu yerda suv bor, hali bu yerlarda chotki qilib fontanchalar, uylar qurib qo'yishim mumkin. Shu qismimiz shu yerni o'zi tugadi. Barchaga tomosha qilib rahmat, sizlarga barchaga xayr.